Davlatov Shirali Odiljonovich 1985-yilda Namangan viloyatida tug'ilgan. Suriya davlatidagi Imom al-Buxoriy katibasi terrorchilik tashkilotining media markazi rahbari. Shirali Davlatov 2013-yil mart oyida ishlash maqsadida Rossiya davlatiga ketgan. U yerda xalqaro terrorchilik tashkiloti rahnamolarining salbiy ta'siri ostida jihodchilar diniy ekstremistik oqimining Moskva jamoatiga qo'shilib, jamoat yetakchilarining ko'rsatmasiga ko'ra 2014-yil fevral oyida Suriyaga o'tib, jangovar harakatlarda ishtirok etgan. U Facebook ijtimoiy tarmog'idagi Alixon To'ra Shokirjon o'g'li profilini yuritib keladi. Bizga ma'lumki, olim va ulamo, xalqimiz qalbidan chuqur joy olgan Alixon To'ra Sog'uniy, Devoni Sog'uniy, Tarixi Muhammadi, Shifo ul Ilal kabi asarlar muallifi bo'lgan. Mashhur ulamo nomidan foydalanib, internet tarmog'ida o'zini O'zbekistonning diniy ulamosi sifatida ko'rsatib, bir necha fuqarolarni xalqaro terrorchilik tashkiloti safiga qo'shilishga da'vat qilib kelgan Shirali Davlatov aslida umuman diniy ta'lim olmagan shaxs hisoblanadi. Uning internetdagi profili ham O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi tomonidan ekstremizm va terrorizm g'oyalari bilan yo'g'rilgan deb topilgan va O'zbekiston Respublikasi hududiga olib kirish, tayyorlash, tarqatish va namoyish etish taqiqlangan materiallar ro'yxatiga kiritilgan. Shirali Davlatovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 155 prim 2, 244 prim 2 va 223 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, xorijda turib o'zini diniy ulamo sifatida ko'rsatib, radikal g'oyalarni tarqatib kelayotgan fuqarolardan hushyor bo'ling. Shu o'rinda o'sib kelayotgan yoshlarning to'g'ri yo'ldan adashib, buzg'unchi g'oyalar ta'siriga tushib qolishidan ogoh bo'laylik.